Hammasi yaxshi-ku, Koshelegim yo'qolgan, yomon bo'ldi. Mayli, bir gap bo'lar, topamiz. Allo, Shahzod aka kerak edilar. Ha, ma. Kim bu? Koshelok topib oldim aka. Ma'lumotlaringiz ichida yozilgan ekan. Yo'q, e. Koshelegimizni topib oldingizmi? Adresni ayting, olib yetib boraman hozir. Xo'p, aka. Parvoz 11. Kelaverasiz. Rahmat sizga, rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. O'rtoq, koshelegim topildi. Voy, zo'r bo'pti o'rtoq, qara. Ketdi bo'lmasa, borib kelamiz. Xo'sh. Mana shu xonadonmikin, Shuhrat? Shu bo'lsa kerak, mana parvoz 11 deb yozilgan-ku. Ya, aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi Va kelib alaykum qoldingizmi? assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yuring, ichkariga kiraylik, aka. Voy, bizni shoshib turdik ya, aka. Aka, omonatingiz ichkarida edi. Ostonada turmaylik, yuring, aka, yuring. Yur. Kelinglar. Aka, mana omonatingiz. Rahmat. Qandoq topgan aka. bo'lsam, shundoq o'z holida turibdi. Faqat bitta ichini ko'rib olasiz. Hujjatlarim hammasi joyida ekan. Aka, sizdagi halol insonlar hozir juda ham kam. Mandan boshqa odam topganda ham shu ishni qilardi. Odamni xijolat qilmanglar. Aka, yo'q demasangiz, shu pulni sizga berishga niyat qildim. Yo'q demang faqat. Iltimos, olib qo'ying. Shart emas aka, rahmat. Yo, shart emas, rahmat aka, sog' bo'linglar. Yo'q, ey aka, unaqa xijolat qilmang. Olavering aka. Shu kasheloni tushib qolishi ham sizni oldingizga kelishimizga bir sabab ekanda. Kashilo maniki ekanu, lekin ichidagi pul sizniki ekan aslida. Men mindan men roziman. Omon bo'ling.